Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan yana o'sha men o'sha o'zimiz. Bugungi videomizda bizlar Animal Hospital, ya'ni nima edi? Mana u dalvanlarni anaqasi nima edi? Davolashimiz kerak bo'ladi men bilan singlim. Sen ham Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan men O'zbek qiz. Bugun Ha, videomizda qiz. Gapimni eshitadimi bular, ha? Mana Doktor bo'lamiz biz. Qani aka? Doktor bo'lamiz. Manaqa yur, manaqa yur. Manaqa ortimdan yur. Ortimdan yur, kirdi. Kir, kir, kir. Kir bo'ldi. Endi ikkovimizmiz. Biz hayvonlarni davolashimiz kerak. Hayvon? Hayvon emas, hayvonga o'xshaydigan. Hayvon? Odamlarmi? Ha, odamlar aka. O, ana boshliq, quyon qanday? Bak do'mpishini qanday? A men nimaman? Sen quyon ekansan? Qanaqa raysiz? Men qanaqa rayman? Pushti? Siz ko'k. A, mana, mana birinchi bizni anaqamiz. Va alaykum assalom, do'mpishana, burni burun, ko'zini qaranglar. Nima deyapti? Bismillah, esdan chiqarib qo'yibdi. Mening suyagim og'riyapti. Suvakni. Hozir men buni rasmga olaman. Короче, nima, sen buni davolaysan. Asfaltda. Endi buni orqasidan bor. Orqasidan bor. Mening birinchi xonaga borasan ekan. Ortidan bor. Eshitib yursin. Hali, ezma-da bu ezma. Ezma, ezma, senaqa ezma xotin. Hop, mana birinchi xonaga kirasiz ekan. Kerak. Yot. Endi buni davola, qonini ol, analizini ol. Короче, mening tufu hashiyuman. Mening alpammetman. Men ko'ringni o'tkazib qo'ying, meni ko'zim og'riyaptimi dedi. Gel qisib tur, gaplamang. Gapirmay tur. Analizlarning javobi chiqyapti. Chiriganini yenab ke. Ha, qanaqa analizi? Hop, da. Ha, mana, mana ekranda chiqyapti. Ashaqa berish kerak. Mana ekranda chiqyaptimi? Ashaqani maytdan olib kelib ber endi. Qaytib keling. U yerdan olib kelib ber, maytdan olasan endi. Ashuni ol va ber. Do'mpishini mana. Hozir doktor keladi. Ammo ikkinchi xonaga men qarab qo'y. Ikkinchi xonani ko'zim og'riyapti deyavdimi? Nima balo? Ko'tim og'riyapti deyapti. Qisi, yomon gapirma. Hos, hos, hos. Ma, em. Doktor mishig'ini qaranglar. Ehmoni qarang, zo'r davolab qo'ydi. Buni buni barg bilan davolab boshini urading. Ha, aytdim ko'zi og'riyapti deb. Bilaman-da. Boshi og'riyapti ekan. Boshi og'riyapti ekan nima? Bolalaring jalatdimi? Ey, doktor keldi. Yana. The doctor is out. Assalomu alaykum doktor. Maqa ke, maqa ke, miyang tugab qoldimi? Miyang qo'ydim doktor. Miyang nechi? Miyammi? Ha? 70. 74. 70. 74. Ay, yana bitta yetishmayapti. 70 70. A trend davri. Buni ham boshi og'ribdi. Nima xabar? Rejayib berdi. Nima deyapti? Короче, sen security endi ana nima o'g'rilar kelsa, bu eshikni piqqa deb yopamiz ekan. O'g'ri mushlarni qalay kelsa, anomali, bujilar kelsa, qo'rqtaman. Kameradan qarash kerak. Menga nimadir berdi. Senga anaqa eng ko'p ishlagani menman ekan. Hihihi, ajab bo'pti. Senga hozir o'zi yo'qoladi. Ishchi ishlamaylar. Voy bilamu ajinani qara. Mana. Mana. Nos bormi deb kelibdi. Borma, borma. Hozir men unga bitta kafe beraman. Mana. Aqlni ishlatish kerak. 2 martami, 3 martami ichamiz. Voy bila kafeni berib yubordim. To'xta, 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 unaqa qilma. Kameradan qarash kerak buni. Yaxshimi? Basharasiga qara. Endi buni suratishiga qarash kerak. Yaxshi ekan, buni o'tkazib ol. Men xo'rami? Turibdi. Boshini devorga urib. Mayli, 20 ta jonim ketsa ketdi. 60 ta qoladi ekan bu. Yo, ochyapti sen. Ana meni anaqamni yeb qo'yadi, qarab turinglar. Kofeni ichib qo'yibman. Ne bila qo'rqdim. Uchinchi xonaga borib, alla qarab qo'y, bolalar jarayapti. Yur. Nima menga qarayapsan? Duxni yetadimi birga bunga? Buni Bittani u karatisman. Mr. Beast, Beast, Mr. Beast, karatis. Aka. O tepani qara. Qarama u yoqqa, ko'zingga o't tushadi. Bilma nima? Bo'ynim qiyshayib qoldi, davolab bering. Bo'yni qiyshayish uchun bizda massaj yo'q. Ketavering. Bilaj. Tepaga qarama. Nimaga? Ay, tepada ajalim kutyapti. O'tirib. Davolayapsanmi mana uni? Ko'cha men o'tiray. Davolayapsanmi bila? Ha, bo'ldi. Так, что? Nima? Tang tang qo'ng'iroqni chalaverar ekan. Hop, qaraysan. Nima sen pakanasan? Nima? Bo'ying o'smay qo'ydimi? Unda quyonsan, saz yemaysanmi? Jirafadan ham baland bo'ladi. Hop. Ha, maqa kelib bor, qo'rqitib nima man faqat ha, birinchi xonaga borasanmi? Birinchi xonaga bu nima? Itmi? Akir, akir, vakir, vakir. Chep, pisht. Bu yerda odamlarni, itlarni emas. Yaman, nima u? Yaman oyoq sinasdan bo'lsa kerak. Tak, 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 tak. Ko'tiga hozir pampers taqib qo'yaman. E, a, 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 a. Tepaga qarash mumkin emas. Nimaga? A, chunki ana ko'z olaygan ko'zlar meni ko'zimni ko'zga tiqadi, ko'tiga tiqadi. Ham 50 bo'lib qoldi. Menimki 80 edi. 62. 50 bo'lib qoldimi? Unda kofe ich. Kofe tayyor bo'ladi. Yelim Buni kerak. ham ko't boshini davolab qo'y. Nima? Kofe. A, a, boshini. Kofe pishgan bo'lsa kerak. Hozir, hozir. Alhamdulillah. Qiz. Bu bu oddiy inson ekan. Bunga qarama, qarama, qarama. Mana, ey, mana 9 8 mana kofe pishyapti, deyman. Ey, mana mana kofe pishyapti. Unga tegma, maxluq yoki oddiy inson Oddiy tegma inson. deyapman. Tegma. Oddiy inson ekan. Kofeni ich. Cho'pat ichib bo'lding, menga ham bermaysanmi? Oh, hayot, tanho qo'shiq. Ikkinchi xona yur. Bor, qara, alla bolam qil, og'zi ochilsa qoch. Og'zini ochsa. Nima bo'lyapti? Xabarim to'xtadi. Nechinchi xonada bezbet qolib ketdi? Qara, Tezroq. bu yerda hech Mr. Beast, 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 Mr. Beast. Karatis, ana uni karate bilan shug'ullanuvdim, yig'lab qochib ketdi. Ikki o'tir, ey, qoch, sira, men ham yotaman. Ek. Meni haydayapti. Tezroq davola. Kamera hamma ishlayapti. Kofeni ham ichib qo'ydi. Endi men kofe ichaman. Nima dedi? Asal bilan. Nosaldan. Nechinchi xonadasanlar o'zi? Ikki. Asal bilan nosaldi. Asal qani? Qidiray. Mana men moni berdim, berma, berma, tur. Endi ol. Asalni ber. Ol. Kerak narsalarni musorga tashlashing mumkin mana. Misirim. Ey, asha qolib ket, ajina bo'ladi. Ketqa. Ye, qolib ketasan, oltin ajina keladi. Ketdi qiz. Ammo doktor ketdi. Doktor. Nima ikki shoxli doktorsiz? Mol doktormisiz? Ol, tezroq to'l, seni so'qatda. Mol doktor ekan. Shu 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 bo'pti. Mol doktormi? Mol doktor. Qornim g'uldirayapti. Do'stlar, qornim och. U do'kon ochilibdi. Мороженое bering. Men мороженое olaman. Men kofe. Oo! Kofe bor ekan. Men olaman kofeni. Bo'pti, pulingga kuyasan. Meni 183 pulim bor. Bor, kofeni ol. To'xtab tur. Yutdim endi. Eng zo'r ishlagan sensan-ki. Singer, singer, singer. Men 3 ta odamni davoladim. Kofeni men olaman. Yo'q, omma, omma, pulingga kuyasan. Ey, bila. Hozir mana 30 sekunddan keyin yangi kofe pishadi. Hozir Hozir rasmga qaraymiz. Rasmni bu Men bu da olaman. Buji bo'lsa, ha, buji emas ekan. Buji buji emas. Anomali emas, bu maxluq emas. Nechinchi xona? Nechinchi xona hozir? Men mana mana ekan. Ha, 5. 5-xona, oxirgi xona ekan. Hozir mana elektr shok kelib pishadi. Короче, endi bizda anomaliyalar bu. Mochichqaq qara, qara, mochichqaq ketdi. Mochichqaqcha ketdi. Qani chichqaqcha? E, baqa ketdi, o'ynatamiz. Bu chichqaqcha nima menga qarayapsan? Ha, buni bo'yni sinibdi, bo'yni anaqa bo'lib ketibdi. Ana, nima edi, figurali bo'lib ketibdi bo'yni. Voy bechora. Nima deyapti? Bu nechinchi xona ekan? Hozir. A, chichqaqchaga sen qaraysan. Bu ham. Ha, hammasiga sen qaraysan. 7-xona ekan. Unda men qarayman. Men xatib qaray. Bo'pti, men 7-xona. Sen ana uni davolab tur. 7-xonaga kiramiz. Bu ana yurak urajiga bo'pti. Yuragi og'riyaptimi? Uy, bular teleportatsiya qildimi? Bu yo'q, bu sakradimi? Yoki bu anomaliymi? Bu sichqoncha bo'yni qayrilgan shiringina. Ey, shirinligini. Shirinligini qara. Hatice nima erkak qizimman dedi. Asal ichib ekanman. Qattiqroq kelyapti. Uzr, ovozimiz pastroq bo'lyapti. Chiq, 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 chiq. Yuragi urishyapti. Yuragini urdiramiz, yulib qolamiz. Bo'ldi, yetdik. Ha, endi bunga anaqa narsalar kerak. Hozir eshikni ochib qo'yaylik. Ha, bilasanmi, yig'laganim Puli nechi pul akajon? Ulan 183. Asal, asal termometr yelim, asal termometr yelim. Asal termometr Yaxshi qol. va yelim. Ta ta ta. Asal termometr va yelim. Ura, endi bu tuzaladi ha bu. Anomali emas, kichkinagina. Voy, shirin toni ko'rib yana chiqib ketdi. Sog' bo'ling. Voy dod mohilla deb turibdi haldan beri. Anomalini sinasam. Kofe damling. Yo'q, hali men ichaman. Sen ikkita kofe ichib olding bir kunda. Biz 3 kun yashabmiz endi, ko'rdingmi? Hali ko'p kun yashash kerak. 99. 3-xonaga borib, ana ko'tiga свеча tiq. Nima nima bu? Quyoshda kuyib kuyib ketgan negrmi? Bu oddiy inson bo'lsa kerak. Spiders men anaqalardan qo'rqaman deyaptimi? Yo, I'm Duke Spider ismim nima ko'zing oladi? Ko'zing tagida. Telefon o'ynab chiqdingmi? Yo'q, siz shu. Kech balki man telefon o'ynab chiqdi. Man chichqoncha, chichqoncha kuzatib qo'yamiz. Bitta atala qilib beraman. Ayinga atala qilib bersin. Bo'pti. Ha. Qara, seni bolalaring ham chichqonchadaqa shirinmi? Atala qilib beradi uyga borsa ayasi. Thanks meni birinchi xonaga boradi ekan. Pisht. Birinchi xonaga ham qaraysan. Ebi, nima bu? Ebi, Mukarramxon meni sherigim kelibdi, qara. Qara, qara. Qara. Uhu, uhu. O, menga o'xshaydi ekan bu. Lekin men ochki taqmayman. Ochkini ich. Men ochki taqmayman, men to'rt ko'rmasman sendan nima. Top secret, secret bir bola ekan. Men kofeni ichib qo'yaman. Ha, bo'ldi, birinchi xonaga bor endi. Bu oddiy inson, ha? Ha, bu ochkari ekan. Hamma oddiy mola qo'rqib yotibdi. Nima mola o'tiribdi, enasini kutib. Enam qachon chiqadi? Chiqib kelibdi, kutib turadi. Birinchi xonadan qara. Mol men davolayman. Thanks, I'm room 4-xona. 4-xona. Qani anav tuzatgani. Chiqyapti sekin. Bor. Bunga hech kim qaramabdi. Birinchi xonaga. To'rtinchi xonaga. Men qarayapman. Voy bilan mana ibi ochkaring maniki. Qo'rqitib yubordi. Nima qildi? Kelib oyog'imdan choldimi, quchoqlab oldimi? O'tdi. Nima qildi? Hozir men yiqilib tushdimmi? Jonim. Quchoqlab oldi. Uzr. Ha, video uzun o'chib qoladi. Kimdirlar telefon qilaveradi. 17 dedim. Navbatingiz keldi, kerak. Uka, Hozir. Men qatyapti negadir. Ukajon kel. Uzr qatiyotgan bo'lsa bo'ldi, buni davolaymiz. Endi bu abolan doktor keldi. Uka, Doktor. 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 Ko'ting yonmayaptimi? Hozir ko'tingga anaqa qilaman. Ha, singlim afti bo'lib qoldi. Biroz minutga uzr, singlim turibdi. Sababi chunki u negadir u mana qimirlayapti. Boshqa telefon u uni ishlari chiqib qoldi. Borib kelsin. Keladi bir necha minutdan keyin. U elektroshoker berdi bizga. Elektroshoker bu yaxshi. Bu shop ochilibdi, shop ochilibdi. Eng yaxshi ishlagan menman ekan. Shop 100ta NPC'si 11. Buncha g'alati narsalar berasiz, opa. Ibiymi nima bu? Ko'zg'alaymi? Ko'zg'alay. Ag'lay menga qarash yo'laymi? Kameradan qarachi. Ha, bu yerda ko'rmagan enasi turibdi. Ko'ti yonyaptimi? Короче, Voy, ishladi va nihoyat bu ajinani qarang-ku. Men ko'ryapman. Shuning uchun ishini paq qilib yo'q. Hozir ketadi. U biz esa kechikma. Ketdimi? Jo'qlab chiqdi. Menga hech narsa. Men Bugun yomon g'alati kun bo'ladi, chunki anavi men anaqadan kelishadi, nima edi? Uzr chiqqanlaydi. Ha, ichib ichib Men oddiy insonmi? Ko'ziga qarasa oddiy inson. Menga sen qaraysan. Agar biror nima bo'lsa mening yonimga kel, quchoqlab ol. Quchoqlamishlar. Mana uni olaman-da ko'tiga tiqaman. Ya, nechinchi? Hozir. Men qo'rqyapti yana. Ko'ting Akajon. 333. Bo'pti. Yes. Miyam 70 71. 81. Voy ular kofe ichib qo'yding a? Nechinchi xona? Necha ikkimi? Uchmi deyapti. Nimadir O'zgisi. Yo'q, oddiy inson. Hello, my name is ekan. Короче, bunisi bo'lsa, meni ismim emas, o'zi bu qalaysan. Hozir rasmingni ko'ramiz, rasmingni. Bugun keladi uchta Jamila do'stim. Hop. Birinchi xonada ekan. 76 bo'ldim. 80 teskarisi. Ibi? Kishini yuvmasdan ketdimi? Rosa o'zi sosyapti. U kirgizmayman. Uf, shu yoqqacha gupillayapti. Telefonni o'tib ketdi. O'zini sassa telefondan ham o'tib ketdi. Uf, uyni sasityapsan. Keyin men birinchi xonaga kiraman. Ha, endi birinchi xona. Kim ko't yonyapti? Opa sizmi? Nima bu? Shoh kallalikmi? Shoxi bor ekan. Ibi, hamma kameralar ishdan chiqdimi? Hozir kameralarni to'g'rilab kelaylik, shoxi bor ekan ikkita. Birinchi kamera. O, tepamda nomim ko'rinar ekan. Mana druza tashlanglar, anaqa obuna ham bo'linglar. Obuna, like, подписка, kommentariy yozishni umuman esingizdan chiqmanglar, azizlarim. Rostdan ham o'zi ovoz bizga kutibdi. Yalo, короче. Sen anomali emasmisan? Ipimi? Mo qiyshiq suyak ekan. Suyagingiz qiyshiq o'sib ketibdi, brat. Biz massaj emasmiz. Rostdan biz massaj emasmiz, shuning uchun qiyshiq suyak ekan kameradan qarasak. Ibe, ana, egizaklarmisizlar? Siz ham qiyshiq suyak bo'lsangiz kerak. Qiyshiq suyak bo'lsangiz kerak. Hey, my name is Patluki. Men protagonistmanmi? Shaqaman ya. Men kasalmanmi? Короче, uch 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 uch. Bu oddiy inson bo'lsa kerak. Ana uni Yana yuzi. nechinchi xonaga qarash kerak? Hozir, hozir. Operatsiya xonaga kirmang, iltimos. Yettinchi xonaga ekan. Давай, yettinchi. Ko'zi qilaymi? Ha, yettinchi xonaga kirib qara, yettinchi xonaga kir. E, bu ana yurak xurujiga urishibdi. Operatsiyaga kiring. Yo, yettinchi xona operatsiya emas, anaqa yurak bir balo qo'yadimi? Uch. Bu o'zi g'alati. Osmikul. Osmikul olyapti ov. Voy, nima, 90 bo'lishiga oz qoluvdi-da, брат. Yana ikkita bitta sheringiz chaqirib yuboring. Biz operatsiya xonasida, biz ko'z operatsiya qilmaymiz. Voy, ikkinchi xona yonyapti ekan. Voy, ikkinchi xona yonyapti. Voy, kimdir o'lib qoldi. Ikkinchi xonada kimdir bor ekan. Bilaman, mana u musorga tashlab oldi mashina. Anaqa. Issiq, issiq, issiq. Bash, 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 bash. O, bo'ldi. Ana uni musorga tashlab oldim. Ha, musorga tashlab oldim rostdan. Musorga tushib ketdi. Va alaykum assalom, qalaysiz? Biblo. Biz suyagi qiyshiqlarga davolamaymiz. Ha, bilan nima yopib qo'yib, ochib qo'ydim. I'm getting ready. Yo'q, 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 biz suyagi qiyshiqlarga qaramaymiz. Qanisan? Hop. Ha, bu o'yin o'ynayapti shekilli, ana yuragini. Nima bu? Ne quyonmi? Aytib qo'y, men ko'z oldinglarga qaramayman. Uf, mayt kamerasini buzib kiribsiz. O'zingiz to'laysiz, quyon oyim. Короче, ha, gul demişlar. Короче, bu video rosa uzun bo'ladi ekan. Короче, bu video nechi qismga bo'linadi? Bu qism, bu video nechi qismga bo'linadi deb o'ylaysizlar? Biz hozir bu давай 3 qismga bo'lamiz. Biz hozir bu birinchi qismi, ikkinchi qismi, birinchi qismini 2 minutdan keyin tugatamiz. Ikkinchi qismini keyin shuni davom bilan boshlab ketamiz. Video uzun bo'lsa chiqarish battar qiyin bo'ladi. Shuning uchun bu 4-shiftda yashab olib, keyin keyingi qismini chiqaramiz. Ey, maqa kel, kofe ich. Sen? Bu inson. Bittasi nechinchi xonaga kirib ketdi? Ikkinchi xonada hech kim yo'q. Bu xonada ham hech kim yo'q. To'rtinchi xonada, to'rtinchi xona keyingisi. To'rtinchi xona esingda tut. Bo'lmas, to'g'ri, yana yonib ketmasin. To'lib ketmasin. E, to'lib ketib qoch, boshqasiga qara. Ana yonib ketdi, musorga tashlab. Singlim o'zizni shunaqa tug'di. Do'stlar. Do'stlar, do'stlar. Do'stlar. Nima u do'stlar? Men mana u nima shu yakkal shoxmi? Men bunga qattiq qilaymi? Ketdik. E, hammasi boshi bo'ldi. Nechinchi xona yana? Nechinchi xona bilmayman, esimga ko'rim. To'rtinchi xonaga qara. Keyin xonalarni tekshirib chiq. Voy, tepaga qaramang. Tepaga qaramang. Ha, nomim turibdi oddiy. Bo'ldi, oxirgisini kirgizib yuboryapman. Nechinchi xonaligi o'zim qarayman bunga. Jin ekan bu. Mana kel. Qanaqa? Ebi? Voy ishini ko'ti jassoni. Ma eshak yeb qo'ydim uni cho'pat. Voy do'stlar, kofeni ichaman, endi nima ichaman? Voy bittasini yedirib qo'ydim. Voy yeb qo'ydi bittasi. Voy. Voy do'stlar, men ochyapti bekor. Bu kameradan ham rasmni ham qanday bilish mumkin buni? To'rtinchi xonaga qara desam qaramabsan. Yotibdi bechora osmonga qarab. Yettinchi ema xonaga kiring, nechinchi xonaga ko'rgan? Короче, men farqi yo'q. Hamma xonalarga kirib chiqib, yotgan bemorlarni tuzatib chiq. Xullas siz yettinchi xona, oltinchi xonaga kiring. Davlat olmayapman. Nechinchi xonaga kiraman? Menga farqi yo'q. Osmon anaqa. Sen любой xonani tanla va kir. Masalan, Men sakkizinchi xona. Operatsiya xona. Mani qornim och deb turib ketmadi. Kimga Ha bo'ldi, bo'ldi. kimga sakkizinchi xona kerak? Nechinchi xonaga kerak? Любой xona. Ebi? Aa, mos. Mana xonamiz bor ekan. O bo'ldi. Xudoga shukur. Mana u nechinchi xona ekan, nima edi? Bitta xonada bor ekan, oltinchi xonaga kirmaysanmi? Turibdi. Ha, tepaga qarashdan qo'rqyapsan. Tuzing tushib. Suyagingmi? Ha, bu degan emas. Aytdim, suyak shishalarga qaramaymiz deb. Hozir og'zingni ochib meni yemoqchi bo'lsang nima qilamiz? Shuni qarang. Короче, hozir скорый keladi. Скорый keladi, rosa ko'p inson chiqadi. Ana shularga qarashimiz kerak. Tayyor tur, tayyor tur. Shu oxirgi inson bo'lsa kerak. Kofe bering. Kofe? Qiz o'zimni ham anaqa biqimmi, iqimmi? Ashaqam ekan. Bor. A bo'ldi, ana yugurib kelyaptimi doktor? Qo'rqib. Kir, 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 ashaqqa kir, kir, kir. Mana mana yoqqa qara, qara, mana yoqqa qara, televizorga qara. Shu ana maxluqlar xotin qullarini kulyapti ekan. Buni o'zi bor ekan. Ko'rdingmi? Hozir ularni davolaymiz. Ana скорый kelyapti, скорый kelyapti. Tayyorlan, tayyorlan. Yugurib kelishadi. Bor, uchinchi xonaga bor. Uydon. Ay nechinchi xona? To'rtinchi xona. Chor. Qochib qol. Mas. Haydot. Ana uni olib kelib ber, ana uni hozir o'ladi. Qara tezroq olsin. Hozir ana o'lib qoladi. Xudoga shukur. Nechta anaqa kofe bo'lsa, tezroq tezroq uchinchi xonaga qara. Uchinchi xonaga qara. Uchinchi xonaga qara. Yela. Xudoga shukur o'tdi. Tezroq qara, 20 sekund ichida qarashing kerak. Billayin, rosa qatyapmiz. Ha? Voy bilan. Qonini oldi. Nima? Tezroq tezroq qara, va o'ldi. O'ldi bu, o'ldi bu, o'ldi bu. Operatsiya xonasiga bor. La xabaring yo'q sani. Shu Telegramdan xabar kelaveradi, shuni. Bo'ldi, endi 8-xonada operatsiyani boshladik. Oltin ko'rmenda bor. Qo'y. Bu ham qilyapti. Ol, ol, ol. Ya, tepasida yashil bolni ol. Osmin. Sen ol. Bo'lma, uxlab qolibdi. Alla aytib berishimiz kerak hali bunga. Menda bor. Bitta qizil. Bo'l, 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 bo'l. Tezroq bo'l. Voh, yugurdik. Ay, ko'zingni ochdingmi? Endi boshqa xonalarga ham qarash kerak. Bibi? Mukaraxon? Ay, singlim, короче. Ortimdan yuring. Qarang. Yuring-da. Yuring. Divan tagida yotibdi-ku. Qarang. Bo'ldi, yeb tursin. Men unda tortib ketasiz. Menga sen qara. Rosa ko'p inson chiqdi bo'ldi. Shunga qara, bo'ldi, yetadi. Ko'k to'g'ri. E, maxluq bo'lsa ayt. Elektroshokerim bor. Ko'k to'g'ri shu. Video ham cho'zilib ketdi. Ikkinchi xonada yotib ekanman. Ouch. Shu bilan bizning birinchi qismimiz tugadi. Endi ikkinchi qismini hozir olamiz. Shuning uchun hammaga xayr, do'stlar. Ikkinchi qismida sizlarni kuzatib olamiz. Hammaga xayr.